Hey uka, men chetroqqa to'xtatib yuborgindi. Tinchlikmi-ki? Ha, to'xtat, to'xtat. Ish bor. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Alisa. Yaxshi. Ishdan qachon chiqasan? 2 soatdan keyin. Bunda 2 soatdan keyin sen bor. Sport zalida sen bilan ko'rishamiz. Bo'pti. Kim aka, Abdurahmon? A, sinfdoshim. Ha. Salom alaykum ketdi. Sinfdoshlaring ham ko'payib ketsa og'riq payt. Nimaga chaqirganimni bilsang kerak. Tayyormisan? Tayyorman. Yo'q, qizim olishingni yoqib beraman. Shartnoma.